Assalomu alaykum qadrli do'stlar, aziz futbol muxlislari. Bosh murabbiy Vesko Stashevich qo'l ostida o'zining dastlabki uchrashuvini mehmonda Sovdionaga qarshi o'tkazdi va jangovar 2-2 hisobidagi durang natijasini qayd etdi. Zaharama qarshi tomondagi Sardor Sanjar Tursunov esa turning eng yaxshi o'yinchilaridan biri bo'ldi. O'tgan turda o'sha Navbahor ustidan Metallurg jamoasi mavsum davomida o'tkazgan 5 ta uchrashuvning bittasida g'alaba qozondi, bitta durang va qolgan 3 o'yinda mag'lubiyatga uchradi. Mana shunday ko'rsatkich Bekobodliklarda KMK 10-chi raqamda Bektemir Abdumannopov va 25-chi raqamda Shahzod Sardor Rahmonov va 7-chi raqamda Dilshodbek Ahmadaliyev. Bizga zarba namoyish etib berilmoqda, anchagina xavfli vaziyat yaratilgandi. Doimgidek Zabihullo O'rinboyev bu yerda eng xavfli o'yinchi. Uchok zarbalari kornerlardan yuqori darajada foydalana biladi Qosimov shogirdlari. Endi Mirjalol Qosimov jamoasi bo'lgandan keyin kutilgan holat, bizda yana bir zarba. Mali Ortiqov save ijro etdi. Siyovish Haq Nazariy o'n qanotga to'pni yetkazib berdi. G'iyosov o'ylab o'tirmasdan zarba yo'lladi va darvoza. Ko'ramiz, vaziyat qanday yakun topadi. Yuqoridan uzatma. Akmal Ortiqov birinchi urinishda to'pni qaytardi. Ikkinchi taym bilan hujum o'tishi mumkin. Tursunovdan ajoyib uzatma G'iyosov. Mana bu pas birozgina kuchlilik qildi, lekin hujum tugaganicha yo'q, bu akiya o'tkazib yubordi. Daqiqa davomida takroran ko'rib olishimiz mumkin. Yaxshi uzatma bo'lgandi Gadoyev tomonidan, lekin kutmadi. Va qizil kartochka. Sanjar Tursunov maydondan chetlatilyapti. Jamoa sardori ketish kerakligini tushuntiryapti. Takroran ko'ramiz. Oxirigacha oyog'ini olib qochgani yo'q. Topga o'yin ham ko'rmayapmiz. Komilovdan o'tib ketdi, uzatmani amalga oshirib berdi, lekin zarba ko'rganimiz yo'q. Ikkinchi temp bilan hujumga o'tilyapti. Bu safar ham Dumannonov. Mana birinchi urinishni ko'ramiz. Ofsayd ham bor ekan. Yuqoridan qarish juda zarur. Uchak zarbasini demak Gadoyev ijro etib beradi. Yuqoridan darvozabon uzoqlashtirdi, ikkinchi zarba. Rikoshet. Bundan avval ham ko'rgandik, darvozabondan qaytgan to'pni darvoza sari yo'llaganda. Bu safar nima o'ylab topadi? 3-3 hozircha. Zabihullo O'rinboyev ortdan to'p so'rayapti. Mannonovning yaxshi uzatmasi zarba, darvozabon qaytardi, ikkinchi urinish. Zabihullo O'rinboyev hisobni ochmoqda uchrashuvda. Zabihullo O'rinboyev gol urmoqda. Aytma. Hakam o'yindan tashqari holatni ko'rsatyapti. Menimcha hakamga emas, bu yerda o'sha noaniq uzatmani amalga oshirgan shogirdiga. Bu yerda mana bu takrordan to'g'risini aytaman, ofsayd yo'qdek tuyuldi. Himoyachi ortidan chiqib keldi. Nimajonov, agarda mana bu zarba tegmagan bo'lsa Nimajonovga ofsayd yo'q edi. Biz ko'rgan darvozaga to'p yetkazib berilyapti. G'iyosov Haq Nazariyga qaytardi. Markazda uzatma kutayotgan futbolchilar bor. Siyovishning zarbasi, darvozabon to'pni egallab olmoqda. Vaziyatni lekin ammo biroq zarba goldan ancha yiroq. İkinci taym oldidan jamoalar tarkibini yana bir bor eslab o'tamiz. OKMK darvozani 25-chi raqam ostida Valijon Rahimov qo'riqlayapti. Maydon o'yinchilari 2-chi raqam Akramjon Komilov, 5 Anzur Ismoilov, 3-chi raqam Sardor Rahmonov, 7 Dilshodbek Ahmadaliyev, 8 Abdulla Abdullayev, 17-chi raqamda harakat qilgan Sanjar Tursunov chetlatilgan, demak. Endi 10 qanotga Xudoyish Kursattorov varianti tanlandi. Sattorov oldinga qarab yurdi, uzatmani amalga oshirib berdi. Yaxshi pas, yaxshi zarba va gol. Hisob ochilyapti. Ajoyib uzatma va golga e'tibor qarating. Ibrohim Ibragimov to'pga shunchaki teginib qo'ydi. Endi bu aqlli qaror evaziga Valijon Rahimov esa joy tanlashda, to'pga chiqishda bu yerda adashdi. Markaziy himoyachilarga ham e'tiroz bo'lishi mumkin Mirjalol Qosimov. Golga qarang. Takror tomosha qiladigan gol.
uzatma juda chiroyli chiqdi. Bu yerda ko'ra oldi Xudo shukr Sattorov. Haq nazariy. Uzatma yaxshi chiqdi. Aqlli qaror edi. Chiqib keta oldi Metallurg vakillari Abdumannonov, Nemajonov sarri va mana bu xatoga e'tibor bering. Abdumannonov yo'q, Nemajonov bo'ldi, hal qilyapti. Hal qilyapti. Endi antiqahramon nima kaynan u. Nega chiqdi Valijon Rahimov to'pga? Aynan Anzur yaqinroq edi aslida. Mana ko'raylik. Anzur xotirjam tarzda to'pga yetib borishni hisob-kitob qildi. Valijon Rahimov esa bu yerda aslida har ikki o'yinchi aybdor, lekin ko'proq xato Valijon Rahimovning zimmasiga tushsa kerak. Shaxsiy fikrim, darvozabon his qila olish kerak edi bunday vaziyatda. Komilov yuqoridan bas, yaxshi zarba. To'p maydonda qolyapti. Uzatma va endi hakam chempionat doirasida. Gadoyev yaxshi harakat, G'iyosovning zarbasi hisob qisqardi. Yo'q, yo'q. Hozircha hakamning qarori chiziqni kesib o'tgandek tuyulgan. Ha, var ko'riladi bu yerda. Birinchi o'sha jonli namoyishda to'p chiziqni kesib o'tgandek taassurot qoldirdi. Hozir ko'rib chiqiladi baribir vaziyat. G'iyosov ajoyib zarba yo'llaganda varxonasi Abdurashid Xudoybergenov vaziyatni ko'rib chiqyapti. Ko'rib qoldiga vardi. O'sha yaqinlashtirilgan kadrda gol emas ekan. Chiziqdan qaytgan demak to'p. Burchak nuqtasiga o'rnatyapti. Darvozabon maydonchasiga uzatma ko'ramiz. Yana zarba ham yo'llandi Sardor Rahmonov tomonidan, lekin noaniq. O'ng qanotga Dilshod Ahmadaliyev, Rahmonov ham oldinga o'tib ketyapti. Qarang pastga. Sardor Rahmonov, Ahmadaliyev kombinatsiya chiroyli chiqdi. Zarba ko'ramizmi? Yo'q. Hech kim. Bektemir ortga, Toshqoziyev jarima maydon ichiga pas. Zarba ham ko'ryapmiz. Darvozabon Valijon Rahimov bu safar qutqardi. Tashlab oldinga o'tishga va o'sha bo'shliqlardan Metallurg imkon boricha foydalanyapti. Hozir ham aslida juda ajoyib hujum tashkil etilgandi. Ko'rgan ekan Toshqoziyev Ofirbekovni. Qayda buzmagan holda to'pni olib qo'ydi Metallurg vakillari. Abdumannonov o'z oldinga qarab yuryapti, uzatma amalga oshirib berdi. Obradovichning zarbasi noaniq. Marko ammo o'ylaganidek o'ynamadi. Kuchga ko'proq e'tibor qarat. Abdumannonov uzatmani ham amalga oshirib berdi. Endi Valijon Rahimov. Bo'pti. To'g'ri chiqib qoldi, lekin mana bu xatoga e'tibor berdi. Nima qilyapti Valijon Rahimov?